alaykum hammalarga hurmat deb arzimay qolamiz. Mana shu sahnamiz markaziga Sevin singlimizni chaqirib berishingizni iltimos qilamiz. Kelgalar bugun o'zlarini tavallud ayollariga. Keling marhamat. Assalomu alaykum. Qarsaklar bilan sahnamiz markaziga taklif qilamiz. Keling marhamat chaqiring. Qarsaklar bilan qo'llab qo'ndirsamiz aziz mehmonlarimiz. Yana bir marta assalomu alaykum. Sevinch yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Sizni bugungi tavallud ayyomingiz bilan tabriklash maqsadida millionlar muxlislarning qalbiga senga narsam o'zimni o'rni bilan kirib kelayotgan mehribonimdan tabrik loyihasi sizni qarshingizda turganimizdan juda ham xursandmiz. Bugungi shukrona kuningiz muborak bo'lsin deb qolamiz. An'anamizga sodiq qolgan holda hammaga beradigan savolimizni sizga ham bermoqchimiz. Bugun xursandchilik kuningiz, shukrona kuningiz, yaxshi kunlaringizda bir kun. To'g'ri, bugungi mana shu tavallud ayyomimizga bizning loyihamiz a'zolarini, jamoamiz ishtirokchilarini kim taklif qildi deb o'ylaysiz? Kimning taklifi bilan? Kimning tashabbusi bilan hozir qarshingizda turibmiz? Assalomu alaykum. Albatta, dadam, onam, opamlar bilan. Kim sizni ko'proq yaxshi ko'radi? Qaysi oilangiz ko'proq mehrlashadi sizga? Dadam. Onajoningizlarchi? Onam, lekin dadam ko'proq yaxshi ko'radi. Yurak yaqinlari qaysi bilari? Onam. Endi bittalarni tanlab olamiz. Qaysi bilan tanlab olamiz endi? Ismlari kim? Qarsakchilik qo'yamiz. Musofirlik yurgan dadajonlarni ajoyib surprizlariga. Bugun biz uchun yaqin bo'lgan oila a'zolarimizdan biri. Jannatimiz qizimizni tavallud ayyomi ekan. Bugungi mana shu shukrona kunlarida biz ota-onalarni farzandlarimizga o'zimizni bir ko'lik rahmatimizni yetkazib, kayfiyatlarini ko'taringlar. Quvonch ulashinglar. Ko'proq yaxshi ko'rishimizni aytinglar. Qizimiz uchun hamma narsaga tayyormiz. Biz musofirlikda yurgan yaqinlarni ota-onalarni duo qilishdan farzandlarimiz charchashmasa bizdan ularga mana shunaqa quvonch ulashishdan kayfiyat ulashishdan hech qachon charchamaymiz deb aytdi dadajonimizdan. Xursandmisiz? Kayfiyat ozgina ko'tarildimi bizani komandamiz kelgandan keyin? Bugun ertalab soat nechida uyg'ondingiz Sevinch? 6 uyg'ondingiz. Qarang, hammamizni bayram kunlarimiz, yaxshi kunlarimiz yaqinlashgan sari misol uchun bir oydan keyin mustaqillik bayramini nishonlaymiz yoki ertaga tug'ilgan kunini nishonlaymiz deb hammamizni xayrimizdan o'tadi-da, to'g'rimi? Sizni xayringizdan bugun nima narsalar o'tdi? Bugungi kun qanaqa bo'ladi deb o'ylaganmiz? Bilishini kutmagandim, shu oilamiz a'zolari bilan bir davrada o'tirib nishonlaymiz degan. Albatta shunday bo'ldi, bu esa qo'shimcha surpriz bo'ldi. Bugun biz yana bir narsadan xursand bo'ldik. Qarang, mehribon musofirlik tuyurgan davlajonimizdan tomonidan qizlariga shunday mehr ko'rsatilgan ekan. Musofirlik tuyurgan davlajonimiz hamda oldimizda turgan onajoningiz tomonidan qizlariga shunday e'tibor ko'rsatilgan ekan. Bundan buyog'iga yaqinlaringizni hammalari bilan doimo faxrlanib yurish kerak. Doimo mag'rurlanib yurish kerak. Kelgusi shukrona kunlarda, kelgusi tavallud ayyomlarida xudo xohlasa qizlarimiz uchun qo'limizdan gancha xursandchilik, kayfiyat, surpriz ulashishdan hech qachon charchamaymiz. Xudo nasib qilgan kunlarda oila a'zolarimiz bilan birgalikda bir dasturxon atrofida jam bo'lib, siz esa jamoangiz a'zolari bilan bizning oila a'zolarimizga, bizning yaqinlarimizga mana shunaqa xursandchilik kayfiyati ulashishdan hech qachon charchamanglar deb aytib qo'ydilar musofirlik tuyurgan davlajoningiz. Bugun ushbu xonadonda ajoyib xursandchilik kuni. Yaxshi kunlardan bir kunlar ekan, agar ruxsat bersalaringiz, birinchi samimiy tilaklarni onajonlardan eshitmoqchimizdan. Keling marhamat, assalomu alaykum. Onajonlarni ham qarsaklar bilan sahnamiz markaziga taklif qilib qolamiz. Assalomu alaykum. Sizdan bugun qaysi gaplarni eshitamiz? Qaysi gaplar bilan bugun qizingizni tabriklab, xursand qilib qo'yamiz? Yuragida g'am, hurmatdan o'tkazsin. Ko'zlarda yosh oqqanda ham faqat quvonch ko'zlari yoshlari
Qizim seni yaxshi ko'raman deb aytamiz bugun. Albatta, hamma vaqtimni yaxshi ko'ramiz. Allohni yaxshi ko'ramiz. Barimizga ham o'z qo'yamizmi? Qarz aytalib qo'yamiz bildirilgan tilaklariga. Rahmat. Agar ruxsat bersangiz, keyingi samimiy tilaklarni oyinjonlari hamda dadajonlardan eshitmoqchi bizam. Chaqirib beringlar iltimos. Yaqinlar. Keling marhamat. Assalomu alaykum. Marhamat. Qaysi gaplar bilan bugun keliningizni tabriklab qo'yamiz? Boricha. Kelinim mani o'g'lim bilan to'yib yashaydilar, ayolman bizlar. Loyim mana shunday yuzlardan kulgi, chehralardan mana shunday tabassum ayirmasin. Shular quvonib, zavq o'tsalar, mana shu kattalar. Munofaqat bo'lgan kunlarni ko'pini ko'rsinlar, ilohim. Har tug'ilgan kunlar yana shunday kelinglar. Yana nima deyman, baxtli bo'lsinlar. Bugun biz sizdan qizim sizni yaxshi ko'raman degan gapni eshitishim kelganmiz, opajon. Sizni yaxshi ko'raman. Qarsak chalib qo'yamiz. Qizim sizni yaxshi ko'raman deb aytgan gaplariga. Agar ruxsat bersangiz, keyingi tabrikni turmush o'rtoqlaridan ham eshitmoqchi bo'lsam, keling marhamat. Assalomu alaykum. Turmush o'rtoqlar shu yerdami? Keling, marhamat. Keling, bir o'g'iz. Mayli, shu bilan birgalikda musofirlikda yurgan dadajonning sarmoyadan ajoyib Qur'oni Karimning maxsus suralari farzandlar tushirilgan kitoblarimizdan kelyapti. Ushbu kitoblarimizda namoz o'qiganlarimizda, tilovat qilganlarimizda musofirlikda yurgan dadajoningiz, onajoningiz bugungi ushbu makonga tashrif buyurgan aziz mehmonlarimizni duo qilishdan charchamanglar. Sizlarning duolaringizdan tilakmiz. Sizlarning duolaringiz bilan hayotga bo'lgan yashash zavqimizdan ushbu sovg'ani ham guldiroy qarsaklaridan dadajonlar nomidan sevinch singlimizga topshirib qo'yamiz. Marhamat. Qarsaklar eshitilmay turmagandir qarsaklarimiz. Shu bilan birgalikda sevinchni opa singillar ham taklif qilamiz. Kelgan ham bugun Sora, Surayyo, kelinglar qizlar komandasi. Sizdan bugun ajoyib samimiy tilaklar bilan singli zaqizdagi tilaklarni aytishdan marhamat. Singlim seni yaxshi ko'raman deb aytamiz bugun opajon. Marhamat. Seni yaxshi ko'raman. Qarsak chalib qo'yamiz bildirilgan ajoyib tilaklarga. Marhamat. Gugurtam. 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 Yo'q, gugurtam. Gugurtam. Qarsak chalib qo'yamiz seni juda yaxshi ko'raman deb aytgan tilaklarga. Shu bilan birgalikda yaqinlar oilangizlar tomonidan ajoyib chiroyli guldasta hamda qimmatbaho sovg'alarimizni ham guldiroz qarsaklar bilan sevinch singlimizga topshirib qo'yamiz. Marhamat, oila a'zolari nomidan ajoyib guldastamiz hamda ajoyib sovg'amizni qabul qilib olasiz. Endi tortimiz ham tayyor ekan, ruxsatlarimiz bilan tortimizni ham topshiramiz, mayilmi? Qo'ylim tort bo'ldi yangiliklardan. Buni yoqolmadik. Qo'yib qo'ying, siz bormang. Bering, ham tegizib chepchib bering.
mang. Ana buni baravar yo'qaylik, pastaksa yonmaydi. Shamol bo'ldi, shamol. Mayli topshirib qo'y. Mayli 3 gacha sanab tabriklaymiz deb topshirib qo'yamiz. 1 2 3 Tabriklaymiz. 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 Rahmat. Yaqinlarimizdan kimdan samimiy tilaklar eshitamiz. Oila a'zolari, qarindoshlar, bugun hurmat qilib shuncha aziz mehmonlarimiz kelishganiga, kelinglar marhamat. Assalomu alaykum hammalarga aziz mehmonlarimiz. Kelinglar, yaqinlardan tabrik eshitamizmi? Qarindoshlar, oila a'zolari. Sevinchjon, sana hammadan ko'proq yaxshi ko'raman. Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Doim 100 yoshga yetib olmay, uy olmay yurgin. Doim baxtimizga sog'omon bo'lgin. Nimani niyat qilgan bo'lsang, hamma niyatlaringga erishishingni tilab qolaman. Seni yaxshi ko'raman. Mayli, qarsak chalib qo'yamiz bildirilgan tilaklarimizga. Yaqinlarda yana tabrik eshitamiz, qarindoshlarimiz, mehmonlar, kelinglar. Assalomu alaykum. Mayli, qarsaklar bilan qo'llab quvvatlab turamiz. Hech kim qolib ketmadi oila a'zolarimizdan, hurmatli va aziz mehmonlarimizdan. Kelinglar marhamat. Tugatamiz tadbirimizni. Tugatamizmi? Kelinglar marhamat. Shubran bo'lganlikda keling. Ismlaringiz bilmayman-ku, bo'lmasa hammalaringizni bitta-bitta chaqiramiz. Assalomu alaykum. Rahmat. Shu bilan birgalikda Sevinch bugungi shukrona kuni kayfiyatini yanada ko'tarish maqsadida ajib ikkita multfilm qahramonlarini olib kelganmiz. Undan oldin tabrik eshitamiz. Baxtli bo'ling. Baxtiyor bo'ling. Kelajakda shirin-shirin farzandlarni ko'ring. Sizni yaxshi ko'ramiz. Mana 5 dollar. Rahmat. Sevinch, bugun siz boshchiligingizda multfilm qahramonlari ishtirokida qaysi ishtirokda raqsga tushamiz? Bormi sizda taklif?